Bitta oson chiqadigan funksiyasi ham bormi demoqchiman-da. Tayyor oldindan tayyorlangan funksiyasi demoqchi. Shundaymi? Ular albatta o'sha STL bibliotekalarida saralash funksiyalari joylashtirilgan kutubxonasida boyagi siz dasturlashda dasturning boshida chaqirib olishda o'sha STL kutubxonalarini chaqirib olib o'sha masalan Bubble sort yoki Merge sort algoritmlardan foydalanishingiz mumkin. Bu dasturning ichida mana bunday kodini yozib o'tirmasdan yoki bo'lmasa ana shu funksiyani alohida sarlavha fayli sifatida saqlab qo'yib, sarlavha orqali chaqirishingiz mumkin bo'ladi. Yana savol bormi? Agar savollar bo'lmasa, demak mana shu ko'rib chiqqan algoritmlarimizni ko'rib chiqqan algoritmlarimizni amaliyotda ko'rib animatsion usulda ko'rib chiqamiz. Buning uchun demak maxsus dasturcha qilingan, dastur qilingan. Mana dasturni e'tibor bering. Dasturimiz mana bunday qismlardan iborat. Birinchisi demak, massiv elementlari berilgan mana diagramma shaklida. Pastki qismiga qarasangiz, pastki qismida demak, sonli qiymatlari berilgan diagramma. Bu 50 ta elementdan iborat massiv. Buni tasodifiy sonlar bilan to'ldirish, ya'ni elementlarni ixtiyoriy tartibda joylashtirish uchun mana bu yerda tasodifiy sonlar bilan to'ldirish degan tugmani bossak, demak, mana shunday sonlar bilan to'ldirib beradi. Xo'sh, endi yon tomonidagi mana bu tugmalarda esa birinchisi qo'yish orqali saralash, ikkinchisi tanlash orqali saralash, uchinchisi pufaksimon usulda saralash, to'rtinchisi tezkor saralash, beshinchisi boyagi birlashtirish orqali saralash, oltinchisi shell usulida saralash algoritmlari berildi. Endi mana bu yerda e'tibor berayotgan bo'lsangiz, algoritm degan yozuv bor. Mana shu algoritm degan yozuvda qaysi algoritm tanlasangiz, shu algoritmning dasturlash tilidagi funksiyasi beriladi. Pastki qismida esa, pastki qismida, ekranning pastki qismida ushbu algoritm, masalan, selection sort algoritmi yoki insert sort algoritmlarining, ya'ni tanlash orqali, qo'shish orqali saralash algoritmlarining da solishtirishlar soni va almashtirishlar soni hisob qilib boriladi. Schotchikka o'xshash. Mana shularni amaliyotda sinab ko'ramiz. Demak, birinchisi insert, ya'ni qo'yish orqali saralash algoritmini qaraymiz. Qo'yish orqali saralash algoritmini qarasak, qarang, e'tibor bering, mana kichik element uchragan vaqtda uni massivning boshiga qarab surib kelyapmiz. Boshiga qarab surib kelyapmiz. Qaysi kichik uchrasa, o'sha elementni boshiga qarab surib kelamiz. Va o'zining pozitsiyasiga joylashtirib ketaveramiz. Bu animatsiyani sal tezlashtirish ham mumkin. Mana bu yerda animatsiyani tezligini belgilaydigan tugmamiz bor. Zo'r tushuntirar ekan ustoz bu. Ha? Zo'r tushuntirar ekan, yaxshi narsa ekan. Ha, yaxshi narsa shu ishlab chiqilganda, endi qarang, mana yonida funksiyasi berib qo'yibdi. C++ tilida funksiyasi berilgan, algoritm dasturi berilgan. Endi xuddi shu yerdagi solishtirishlar va taqqoslashlar sonini mana past qismida mana sanab ketyapti. E'tibor bering. Mana hozir masalan taxminan 10-chi elementga kelgan bo'lsa, 68 ta solishtirish, 60 dan ziyod o'rin almashtirish amalga oshirilyapti. Mana shunday shaklda, demak, tushunib olishimiz uchun osongina animatsiya qilingan. Endi animatsiyani sal tezlashtiraman, tezligini oshiraman. Mana e'tibor bering. Ketma-ket elementlarni massiv boshidan boshlab joylashtirib kelyapti. Xo'sh. Endi menimcha bu tushunarli bo'lgan bo'lsa, oxirgi holatga o'taman. Oxirgi holatga o'tsa, mana saralangan massiv hosil bo'ldi deylik. Va mana bu yerda e'tibor bering.
solishtirishlar soni, ya'ni taqqoslashlar soni 660 da, o'rin almashtirishlar soni 615 da bo'ldi. Endi bu qiymatlar, mana bu qiymatlar. Elementlar soniga emas, elementlarning joylashish tartibiga, ya'ni mana bu yerda biz tasodifiy sonlar bilan to'ldirish degan tugmada bosganimizda har xil joylashtirib beryapti. Mana shu joylashtirish holatiga bog'liq mana bu qiymat. Endi xuddi shunday bu holatni to'xtatamizda selection, ya'ni tanlash orqali saralash algoritmini qaraymiz. Buni ham tezligini pasaytirib qo'yib ko'rishimiz mumkin. Selection sortni tanlasak, mana bu yon tomonida algoritm mana chiqib turibdi. Algoritmni ko'rishimiz mumkin. Va boshlash tugmasini bossak, saralashni boshlaydi. Tanlash orqali saralashda tanlab olish qanday amalga oshirishini qarang. Mana 3 element tanlandi, shundan kichigi uchrasa oldinga chiqarib qo'yadi. Demak, elementlar massivning boshidan oxirigacha taqqoslab chiqiladi. Demak, e'tibor bering, bu yerda 3 dan kichik element yo'q ekan. Mana 3 ni boshiga chiqarib qo'ydi. Endi keyingi 3 tanlandi mana. Qolgani bilan solishtirilyapti. Boshqa element yo'q, o'zini chiqarib qo'ydi. 12 element tanlandi va 3 undan kichigi chiqibdi, 3 ni almashtirib olyapti. Oldingisidan farqli tomoni bu boshidan oxirigacha o'sha tanlangan elementlar bilan barchasini solishtirib chiqadi. Kichigi uchrasa kichigisini tanlab oladi. Oldingisida kichigini birdaniga ro'yxat boshiga keltirib qo'yayotgan edi. Bu ham tushunarli bo'lyapti-da? Bu juda sekin ishlar ekan bu. Algoritm tezligini oshirsangiz, animatsiyani oshirsangiz, bu sekinroq ishlaydi, sababi bu yerda xotirani tejashni hisobiga o'rin almashtirishlar sekin amalga oshadi. Mana demak, saralash davom etyapti. E'tibor bering, oldingidek. Mana saralash yakunlandi. To'xtatish tugmasini bosib, mana bu yerga qarasak, e'tibor bering, solishtirishlar soni 1223 ta, almashtirishlar soni 47 marta amalga oshirildi. Demak, 50 ta element uchun 47 ta bo'ldi. Endi bu solishtirish va o'rin almashtirishlar yuqorida aytganimdek elementlar soniga emas, elementlarning joylashish tartibiga bog'. Xuddi shunday endi 3-chi algoritmni qaraymiz, qanday ishlashini. 3-chi algoritm tasodifiy sonlar bilan to'ldirib olamiz va 3-chi algoritmni bubble'ni tanlaymiz. Bu yerda ham xuddi shunday algoritm dasturiy kodi berilgan va animatsiyaning tezligini ozgina pasaytirib, birinchi ko'rib olamiz va boshlash tugmasini bossak, qarang, demak, bubble sortda kichik element oldinga qarab siljib kelyapti. Katta elementni oxirga qarab olib ketyapti mana. O'zining pozitsiyasiga borguncha katta element ketyapti mana, e'tibor bering. Ozgina tezlashtiraman. Kichik elementlar o'z joyida qolib ketyapti mana. Lekin katta element oxirga ketyapti. Ya'ni bu yuqorida aytgandek, bubble sortda katta og'ir element oxiriga cho'kadi, yengil element boshiga yuqoriga chiqadi degan g'oya asosida ishlaydi. Har bir element o'zining pozitsiyasiga borib joylashguncha bubble sort o'z qadamini davom ettirib ketaveradi. Oxiriga qarab xuddi boyagi qo'yish orqalida faqat kichik elementni oldinga chiqargandek, bu yerda katta elementni oldinga chiqaryapti, oxiriga chiqaryapti. Animatsiyani ozroq tezlashtiraman, agar tushunib olgan bo'lsalaring. Og'ir elementni oxiriga cho'ktirish uchun ishlayotgan algoritm bu. Mana bu yerda ham demak счетчик ishlayapti. Solishtirishlar soni, o'rin almashtirishlar soni deyarli teng qiymatga ega. Bu ham demak o'sha boshlang'ich massivning elementlarini joylashish tartibiga bog'liq. Qanday joylashganligiga qarab tasodifiy massiv qanday joylashganiga qarab soni o'zgarishi mumkin. Yana algoritmni hozirroq tezlashtiraman, agar tushunarli bo'lgan bo'lsa.
Etibar verin, kattası çöküşünün hesabıya kiçigi aldığına çıkıp geliyordu. Demek bana ahirge halatı geldi, toktatamızda görüyoruz. Bir yerde hem salıştırıcılar sayı tenleşke yakın olarak 1224'te, lakin oran almıştırıcılar sayı 558'te bu koyuşke yakın olarak. Demek bana şunday kıymetini verir, 50'te element için. Bu düşünde yine tasadüf insanlar bilen tolduruş arkalı keyingi algoritmini görüp çıkıyoruz. Algoritm tezliğini pasaytıraman da tezkor saralash, yani quick sort algoritmini qarayman. Hammasini bitta massivda sinab ko'ra olmaymizmi? Bir xil massivda. Endi bir xil massiv yozsak bo'lardi, bir xil massiv qilsak bo'lardi. Faqat bir xil massivda sinab ko'rishimiz mumkin. Tasodifiy sonlar bilan to'ldirishda tushunarli bo'ladi deb har xil massivlar olganmiz. Endi bu tasodifiy sonlar ham birdan 0'dan 100'geçe bo'lgan aralıktaki sallar bilan to'ldirilyapti. Agar e'tibor berayotgan bo'lsangiz mana tasodifiy sonlar birdan 100'geçe. Bundan katta qiymat mavjud emas bu yerda. Shu 100 oralig olingan va shu qiymatlar ustida amalga oshirilyapti. Mana demak quick sortda bitta birinchi element tanlab olinyapti-da, mana shu tanlab olingan elementga nisbatan qolgan elementlar holati o'rganiladi. Mana chiziq tortib qo'ydi qizil chiziq. Endi bu sizga tushunarli bo'lishi uchun qizil chiziq tortib ko'rsatilyapti. Aslida bunday chiziq tortilmaydi-yu, lekin shu elementga nisbatan qolgan elementlarning holati o'rganib chiqiladi. Mana boshlash tugmasini bossam o'rganildi-da va o'rni almashtirildi. Demak, bundan kichigi oldinga chiqarildi. Ko'ryapsizmi? Mana kichigi oldinga chiqarildi. Oldinga chiqarish uchun o'sha o'rniga katta elementni almashtirib qo'yayapti. Yana ozgina tezlashtiraman. Mana shundan kichik elementlar massivi shakllantirib olinadi va ular alohida saralanadi. Alohida saralanadi. Mana alohida saralash jarayonida ham yana kichik tanlab olingan elementdan kichik elementlar ajratib olinib, ular alohida-alohida saralab olindi. O'sha massivning ichida, o'sha joyning o'zida amalga oshirilyapti. Mana bu boyagi birlashtirishdan farqli tomoni shunda. Oldindagi qismi deyarli saralab bo'lindi, shuning uchun endi boshqa element tanlandi. Siz bunda sikl ko'payib ketmaymi? Sikl hamma saralashda ham ichma-ich ikkita sikl qo'llaniladi. Endi massiv elementlarini saralash jarayonida bu sikl ko'paytmaydi. Demak, rekursiv murojaat qiladi. Rekursiyani ham keyingi darsda o'tamiz. Rekursiv murojaat qilinadi. Bu nima ham qarab chiqamiz. Birinchi kirishda o'tganing rekursiya. Sizlar dasturlashda o'tgansizlar. Endi bu yerda ham rekursiyani yana alohida kengaytirilgan holda qarab chiqamiz. Rekursiv murojaatni bilasiz demak, tushunasiz-a? Ha, tushunamiz. Demak, yanada tezlashtiraman. Demak, kichik guruhlarga bo'lib olib, guruhchalarni alohida saralab ketyapti. Faqatgina tanlab olingan elementga nisbatan saralangandan keyin oxirgi massivda oddiygina qo'shib qo'yish, o'sha bo'laklarni oddiy qo'shib qo'yish orqali amalga oshiriladi. Demak, to'xtatishni olib, agarda mana bu yerda qarasak, qarang. Solishtirishlar soni 168 ta, almashtirishlar soni 155 ta. Juda ham kam bu yerda. Shuning uchun ham bu tezkor. Vaqt kam sarflanadi. Va animatsiyada vaqt ko'p sarflangandek ko'ringani bilan aslida vaqt juda ham kam sarflanadi. Endi keyingisi birlashtirish orqali saralashda bu solishtirishlar va almashtirishlar soni hisobga olinmaydi, sababi bu birlashtirish orqali saralash algoritmida mana merge sort algoritmida
alohida massiv hosil qilinadi, alohida massivga chaqirib olinadi kichik guruhlar. Boyagi tezkor saralashda kichik guruhlarga ajratdik-ku, kichiklarga va kattalarga. O'sha kichik guruhlar alohida boshqa tashqaridagi massivga ajratib olinadi, o'sha massivda saralanadi. Hozir buni animatsiyada ham ko'rish mumkin. Animatsiya tezligini pasaytirib, mana ko'rishingiz mumkin. Ya mevzi sortni tanlamaymiz. Mana tanladik, mana guruhchalarga ajratib olinyapti. Mana qarang, pastda ekranni pastiga olib kelib, saralab joyiga qo'yayapti. Ikkalasining o'rnini almaydi. Mana 4 ikkitalab keyin 4 ta element hosil, 4 ta element juftligi hosil bo'lgandan keyin 4 ta elementni saralayapti va qolgan elementlarni yana saralab guruhlarga birlashtirib ketyapti. Mana alohida pastdagi massivga chaqirib olayotganligi uchun bu yerda solishtirishlar hisobga olinmagan. Uje nol holatda qoldirildi. Buni oldingisiga qaraganda qanaqa ustunligi bor ustoz? Buning ustunligi Buning ustunligi shundaki, elementlarni bo'laklarga bo'lib olgandan keyin bu yerda xotiradan yutqazamiz u ishlash tezligi juda ham tez bo'ladi. Boyaga tezkor saralashga nisbatan ham tez, mana bu quyuk sortga nisbatan ham tez deb baholangan. Alohida xotira, xotira ko'p u vaqtda yutamiz. Mana ozgina tezlashtiraman animatsiyani. Mana saralangan massiv hosil qilindi. Endi bu yerda xotiradan yutqazishimiz kiruvchi massivda elementlar soni nechta bo'lsa, xotiradan xuddi shunday katta 50 ta, masalan bu yerda 50 ta bo'lsa, 50 talik katta massiv ajratib olishimiz kerak. Boshqa yana bitta massiv ajratib olishimiz kerak, qo'shimcha xotira sifatida va o'sha massivga ketma-ket 2 talab, 4 talab ko'chirib olib, saralab yana qayta birlashtirib ketaveramiz. Ana shunisi bilan boshqalarga nisbatan farq qiladi. Keyingi algoritmni ko'ramiz, buni to'xtatamizda tasodifiy sonlar bilan to'ldirish bosib, keyingisi bu shell saralash animatsiya tezligini kamaytiraman va shellni boshlaymiz. Mana ikkita elementlar o'zaro taqqoslangan holda o'rin almashtirilyapti. Animatsiyani sal tezlashtiraman. Bu element qanday tanlab olyapti? Elementni massivning boshidagi element bilan ma'lum bir masofa ajratib olinadi. O'sha masofaga nisbatan masofa masalan bo'lishi mumkin elementlar sonining teng yarmi. O'sha masofadagi joylashgan elementlarni guruhlarga ajratib olib, ularni o'zaro saralayapti. Mana hozir e'tibor bering, 5 ta edi, endi 4 ta bo'lib qoldi. 4 ta elementni saralab oldi. Kerakli pozitsiyasiga joylashtirib, qolgan yana 4 ta elementni olib, 4 ta elementni joyini almashtiryapti. O'xshaydi. Ketma-ket mana shunday ma'lum bir masofadagi element bilan taqqoslab ketyapti. E'tibor bering, mana kodiga qarasangiz, mana dasturlash kodiga qarasangiz, bu juda ham kichik kod. Mana shu yerda e'tiborga olishingiz mumkin, mana bu yerda bittagina temp degan qo'shimcha xotira olinyapti-da, o'sha qo'shimcha xotira yordamida bufer olinib, bufer bilan taqqoslab har bir elementni taqqoslab ketyapti. Animatsiyani ozgina tezlashtiraman. Bu orasida masofa kichrayib ketar ekan-da. Boya yuqorida aytdik-ku, boyagi 4 talab, 2 talab guruhlarga ajratib olib, keyin birlashtirib ketyapti. E'tibor bersangiz, bu yerda mana taqqoslashlar soni 365 ta.
burun almıştırıcı sonu 180'e. Mana kız e'tibor bering. Mana bu yerda algoritmning ishlash vaqti 3 ta holat bo'yicha berilgan. Eng tez holati, o'rtacha holat, eng ko'p vaqt holati. Eng ko'p vaqt sarflaydigan yomon holati. Ya'ni bu element n elementlar soni, elementlar soniga nisbatan o'sha ishlash vaqti berilgan. E'tibor bering. Masalan, qo'yish orqali saralash algoritmi n vaqtda bajarilsa, tanlash orqali algoritm n kvadrat vaqtda. Ya'ni 2 barobar ko'p kvadrat barobar ko'p vaqt sarflaydi. Bubble sort esa n ga. Mana bu yerda ko'paytirilgan logaritm n. Logaritm n'imiz bu 2 asos ko'ra logaritmdan hisoblanadi. 2 asos ko'ra logaritm biraz n ga nisbatan juda ham kichik son. Masalan, 1000 ta bo'lsa, logaritm n'imiz 10 ga teng. Demak, mana shunday ko'paytma orqali vaqt hisobga olinadi. Va hokazo. Demak, mana oxirgi 3 tasi xuddi shunday tezlikka erishadi. Eng tez holatda. O'rtacha holatda ham deyarli bir xil, faqat oxirgisi shell sortimiz n kvadrat vaqtni oladi. Mana shuning uchun ham agar e'tibor bersangiz, mana shell sortda deyarli barcha holatlar uchun n kvadrat. Deyarli n kvadrat. Mana shuning uchun shell sort yaxshilangan usul deyiladi. Merge sort, ya'ni bo'laklar birlashtirish orqali saralash ham yaxshilangan usul deyiladi. Hammasi logaritmga bog'liq. Quyuk sort ham ularga nisbatan tezroq ishlaydi logaritmga bog'liq. Mana shuning uchun ham bular yaxshilangan usullar deyiladi. Mana bular esa standart usullar, standart saralash usullari. Mana bu uchalasi. Demak, saralash algoritmlari mana shunday tarzda baholashimiz mumkin bo'ladi. Va mana shu elementlardan foydalanib siz 5-haftada berilgan topshiriqlarni bajarishingiz mumkin. Hammasida endi biz ko'proq boyagi nazariy ma'lumotlarni ko'p kiritmadik, sababi nazariy ma'lumotlarni ham amaliy misollar yordamida tushuntirishga harakat qildik. Va shu siz amaliyotda qo'llashingiz uchun tushunarli bo'lish uchun amaliy masallar bilan keltirganmiz. Beşinci haftada yani demek laboratuvar topşırıkları berilgen laboratuvar topşırıklarını alıp bana bir de Word failde berilgen iken alıp faydalanışız mümkün. Bir de yükleş hem şu yüzde özde keltirilgen. Yükleşini hem şu yüzde özde beceresiz fail biriktirilgen. Marhamat, eğer savallar bulsa yeni savallar götürürüz. Savollar, marhamat. Biz ham ishlatib ko'rsak bo'ladimi? Ya'ni bu animatsiyani biz ham ishlatib ko'rsak bo'ladimi? Ya'ni qanaqadir faylmi bu? Yo'q, bu saytda qilingan ish. Hozir menda kompyuterimda lokal serverda ishlayapti. Hali serverga joylashtirmaganmiz, modulga joylashtirganimiz yo'q. Faqat sizlarga tushunarli bo'lishi uchun hozir o'zim kompyuterimda ko'rsatdim sizlarga. Administrator bilan gaplashib serverga ham joylashtirishga harakat qilamiz. Ana HTML fayllarni bera olmaysizmi? Yo'q, bu HTML fayllarni berishi mumkin, lekin sizga o'rnatib ola olmaysizda, u serverni o'rnatish bilasizmi? Masalan, ham Apache serverlari. PHP dami anasi? Ha, PHP da qilingan. Ishlata olaman, ha? Ishlata olsangiz, demak, o'sha serverga joylashtirgandan keyin olishingiz mumkin bo'ladi. Serverga joylashtirgandan keyin. Marhamat, yana kimda savollar bor? Savollarga o'tamiz endi. Xo'sh, 1-chi, 2-chi, 3-chi haftalar, 4-chi, 5-chi haftalarda hozir berilgan ma'lumotlar bo'yicha kimdan nima tushunarsiz bo'lsa, savollar berishlaringiz mumkin. Marhamat. Demak, 5-chi haftaga ham bugun sizlarga test savollarini ham joylashtiraman. Demak, 1-chi, 2-chi, 3-chi hafta uchun alohida baholar jamlanadi. Mustaqil ishlaringiz bilan testning bahosi. 4-chi, 5-chi haftalar uchun alohida baholar jamlanadi va u jurnalga
verimizga tushadigan bahaga aylanadi. Shuni ham e'tiborga olib, demak, topshiriqlarni bajarishga harakat qiling. Marhamat, kimda qanaqa savol bor? Agarda savollar bo'lmasa, darsimizni yakunlashimiz mumkin. Tushunarli ustoz. Tushunarli? Ha, ustoz. Tushunarli ustoz. Salomat bo'linglar.